Assalamu alaykum hurmatli radio anglag'uvchilar. Adabiy anglatish programmamizni anglashinglarni qarshi olamiz. Bugungi programmamizda yozuvchi Xolida Isroilning Qumluqning tushi nomli asarlar to'plamining davomini anglatamiz. Voy qandoq qilay, mening qizlarim nalada. Kimlarning qo'lida xo'rinib yurdigandim. Nima kunlarni ko'rib o'tirgandim. Her qaysini pek obdan bilaman, pek obdan bilaman. Chechani parqirtib tarishib olganing bilan insof yo'q senlarda. Onam meni, dadam meni. Nemishqa orzulabdiki, mening bundoq bo'larimni nemishqa o'ylamabdiki. Onun qalbini qorong'ulik qopladi. U Ahmadning qo'liga tushdi. Ahmadning qo'lidagi qizlardan qaysi biri uningdan qutula olgan? Uning avtomobil, pikaplari, o'nlab motosikletlari, yovuzlikda uchiga chiqqan choparmanlari bor. Qechib qutulmoqchi bo'lgan qizlarni osmonning qa'ridan bo'lsa-mu tutib kelalaydi. Ota-onalari uyiga, gemlarga solib qo'ygan qizlarmi ularning olqinidan qechib qutulolmaydi. Ilgari ba'zi qizlar qarshilikni ko'rsatgan. Saqchilarga ma'lum qilibmi boqqan. Ammo naq jinoiy paketi yetarlik bo'lmagani. Hammadan Ahmadlarning yo'lanchiga kuchli bo'lgani uchun ularni hech narsa qila olmagan. Yulduz ularga qanday mutaqobil tura olsin? Tunugin Yulduzning yigiti Yalqin ichkirga mangmoqchi ekanligi. O yerda bir necha yil turib qoldiganligini aytib, Yulduz bilan xo'shlashdi. Hamda oila sovg'asi sifatida uningga bir esil ko'nglik sovg'a qildi. Bu har qanday qiz kiyishni orzu qiladigan ko'nglik edi. Koreyada ishlangan bu ko'nglik shahardagi eng katta kiyim-kechak magazinida bir necha oy esiqlik turdi. Uni ko'rgan qiz cho'kanlarning ko'zlaridan o't chiqib ketishdi. Tarifini anglaganlar ota-yitan ko'rgili keladi. Biroq bahosiga qarab totarg'inicha turib qilishadi. Ketishga qiymay uning atrofida soatlab jo'rgilab yurishadi. O'sha ko'nglik oxiri Yulduzning qo'liga tushdi. Kechda u bu ko'nglikni kiyib Nigar, Zulfiya onarlarning ko'zidan o't chiqarmoqchi. Faqat mushu bir qitim. Oxirgi bir qitim o'zini ularga rosa bir ko'rsatib olmoqchi bo'ldi. U ko'nglining yerga tegay-tegayda turadigan etikini bir qo'li bilan salgini ko'tarib qahvaxonaga kirib kelganda, g'uva chiroq ostidagi lumlum o'rindiqlarda jup-jup bo'lib o'ltirishganlarning hammasi degudek boshlarini burab uningga qarashdi. Arlari ko'zlarida, ichimlikdan qizargan chiroylarida aks etgan oshkora sholliq havas bilan uning yalang'och belaklariga, bo'yinlariga, chin qisilgan bir tutam beli bilan egiz ko'tarilgan ko'ksiga och ko'zlarcha tikilishdi. Qizlarning ko'zlarini yo'g'on echib, andikandak o'g'irliqchi qarashlaridan ularning vujudini yondirayotgan ko'ralmaslik va havasni ko'rib olmoq tas emas edi. Yulduz o'shu ko'zlardan, o'shu ifodalardan o'z qalbisini ko'rdi. Bu Yulduz uchun intayin muhim edi. U atay kiyim-kechak modellarini do'rab, beli va sog'risini erkin to'lg'ab, to'rdagi bo'sh o'rniga qarab mangdi. Uning ko'zi uzun, inchik putlarini olmab, og'zidan halqa-halqa tomaki is chiqarib o'ltirgan Nigarga tushdi. Uning Yulduzga qiya boqqan ko'zlarida, nefis lavlarining burjaklarida hech qachon yo'qolmaydigan ustunlik va bilinar-bilinmas masxiri ifodalanib turadi. Uning kulimsirashlari go'yo uningga har qachonqidek "Sen nimani bilatding? Oldirma. Sen ko'rdigan nima ishlar bor texi?" deyotgandek tuyuladi.
Yulduz ko'zlarini ishtik uningdan yo'tkidi. To'rda Oliya yolg'iz o'ltiratdi. U oldig'ili kelib qolgan Yulduzni tanimagandek bir bas hangiqib qoldi. Orqadilla hayron qolganligini ifodalab, ko'zlarini yo'g'on etib, qoshlarini sekratdi. Qip-qizil bo'yalgan go'shtliklarni purib, bo'shqini isqirtirdi. U sarxush chechini o'g'il bolachi yostib, o'g'il bolachi ko'nglak podichi ishtini kiyib yuradi. Bu xil kiyinish uning mijoziga va taq-turqiga bekmi yarashadi. Ular xushal-xuram salomlashyapti. Eyiq topinidek yo'g'on bir qo'l Yulduzning mo'risini orqa tarafdan qamollab tutdi. Yana bir qo'l uni enkidan tutib orqasiga qo'ydi. "Ha, Bulbul, ahvoling qandoq?" Hadi hisobsiz kayib sapodan derak berib turadigan ishiq, xunuk chiroy. Qon to'lgan elishonqu ko'zlar Yulduzning ko'z oldini to'sdi. Mo'risining og'rishidan, qo'rqinishdan Yulduzning tili kalvolashdi. Ahmet aka, xush bo'p ketay, meni qo'yib eting. Qo'yib etamanmi? Aran tutqanda shundoq oson qo'yib etadigan gap bormikan? Uxlamay tush ko'ma. Ahmet qoqoqlab kulgach Yulduzni mo'risi bilan o'rindiqning ichkirisiga qisdi. Boyidan beri bir chetda yejib turgan chirqir ko'z, pokir, doğuluq yigitni Yulduzning yeniga o'ltirg'izib, o'zi ularning oldidagi o'ringa o'tdi. Ahmet mushu qahvaxonaning xo'jayini edi. Anglashlarcha, uning yaqin bir tuqqini qandoqdir bir cho'ng o'rinda ishlaydigan muhim arbobmish. Chirqir ko'zning ashu muhim arbobning bolasi ishganligini qahvaxonadagilarning hammasi biladi. U qahvaxonaga pat-pat keladi. Bu yerda o'z uyidek erkin yuradi. Po'kaydagi yoki ichkirtki ishkopdan xolgan haroqni elib ichadi. Xush tutib qolsa, qizlarni chet elning bir romkisi 80 yuanlik sop uzum xorqa bilan mehmon qiladi. Bir qitim u liq bir romka Fransiya brandesini bir qizning bosh ko'ziga to'kib etgan edi. Yulduz, bu yoqni taniysiz. Bizning ini bo'ladi. Buningdan keyin uning xizmatida bo'lasiz. Men sizga ochiqini aytib qo'yay. Inim sizga ko'ngli borligini aytib soldi. Bo'lmasa, neni qizlar borjima? Agar degan yeridan chiqmay, ko'nglini ranjitib qo'yadigan bo'lsangiz, meni bilasiz-ku. Ahmet aka, bilishimcha ikkimizning hech qanday elish berishimiz yo'q-ku deyman. Ochiqini aytsam, buningdan keyin bo'lmaydi. Endi bir ishning yo'lini tutib biz bilan bo'lmasa yolqin bilan bo'g'aydi. Ahmet zaharli kulib uning so'zini bo'lib etdi. Savotingiz bog'u deyman. U yonchuqidan bir parcha qog'ozni chiqarib Yulduzning oldiga tashladi. Yulduz qog'ozdagi yolqinning pochirkisini tunib xatni ishtik qo'liga oldi. Uningdagi to'tqurli keladigan xatning mazmuni mundaq edi. Bir yildan beri Yulduz bilan qahvaxonada ichgan haroq, chekkan oqtomakining 12 ming yuanlik haqqini to'lashga qurbim yetmaganligi uchun to'y qilishga putishga loyiqim Yulduzni Ahmetga o'z ixtiyorligi bilan o'tinib berdim. Uningga qog'ozdagi qing'ir-qiysiq xatlar sakrashib yurgandek, o'ziga qarab yejib, tillarini chiqarayotgandek bilindi. Ko'zlari emir-temir bo'lib, beshi oylangandek bo'ldi. U xatdagi so'zlarning ma'nosini nihoyatda tasti tushundi. Tushunganda texmo gangirab qoldi. U yolqinga ancha ishonmasa-mu, uning bunda qilishini zodila xiyoliga keltirmagan edi. Yolqin xatolashibdi. U meni pulga sotmaydi. U meni pulga sotolmaydi. Bu pulni o'zimga tegishligini o'zim to'layman. Cho'qim to'lab etaman. Ahmet aka, meni o'tkil qo'yinglar. Ahmetning chiroyi bir-biri o'zgarib dahshatli tus oldi. Qo'lini sunib, Yulduzning kechgisidan qamolladi. O'ltiravoy, izin bilmaydigan rasvo. Bu yerdan chiqib ketaman desam, oldi bilan ma'vu ushondiki ko'nakni sol. O'zingga texim o'sha qimmatli ko'nakni yolqin sovuq qildi deb yuramsan? Sol ko'nakni. Qipkalaga chiqib ket. Atrofdagilar boshlarini so'zishib Yulduzga qarashdi. O'zlaricha bir nimalarni deyishib, kusurlashib ketishdi. Faqat Nigorlar hech bo'lmagandek uzun, chiroyli pochoqlarini ko'z-ko'z qilib, halq tamaki is ichida ko'zlarini xumarlashtirib o'ltiradi. Yulduz ularning hech qaysisini ko'rmadi.
o'likdek oppoq tortirib, xudini yo'qotgan holda uzoq o'ltirdi. Tugadi. Men tugashdim. Tugadi. Bari tugadi. Uning shamollar huvlab turgan, cho'l jaziraga o'xshab qolgan ko'ngil ekranida o'sha so'zlarla qoldi. U bir necha soat ana shu holda o'ltirdi. Orqadan aroq ichishga boshladi. U yo'g'on romkaga liq to'ldirib ichib mast bo'lib ketdi. Orqadan beshini shiraga qo'yib bo'g'iq ovozda naqsha aytishga boshladi. Naqshisi necha uzilib, necha ulinib, echinishliq yig'iga o'zgardi. Yig'i yana naqshiga o'zgardi. Chaqir ko'z uni yo'lab ikkinchi qavatga ochiqib ketayotgandimi, uning yo naqshiga, yo yig'iga o'xshamaydigan naqshisi to'xtamadi. Yulduz eshikning yenidagi ko'takka kelib o'ltirdi. Qancha vaqtlar bo'pti. U bu yerda o'ltirib boqmag'ali. Qo'shnilar uningga chiroy ochmaydi. Onasi bilan singlisi uningdan nomus qiladi. Ilgirki do'stlari uningdan xuddi vabodan qochgandek qochadi. Bu dunyoda yashash nima degan qiyin, ha? Hayot xuddi o'g'il selingan bir qadah mayga o'xshaydi ekan. Uni asta-asta ichishga majbur bo'ladi ekansan. Ichmay qutula olmaydi ekansan. Bundaq yashagandan ko'ra o'lib ketgan, tosh tuproqqa aylanib ketgan yaxshi emasmi? U bu dunyoda nimaga? Yana nimaga? Kimga tortishudi? Qachongacha o'sha ko'rgili tutquli bo'lmas umid bilan o'zini ovundirib yurdi. Yulduz o'rnidan turdi. Uyi tarafga qarab qo'yib, ishkilangan holatda cho'ng ko'cha tarafga qarab mo'ndi. Qadimi barxan seri tezlashdi. U daryoning bo'ronning gurildishidek bo'g'iq sadosini yiroqdala angladi. Hozir daryo suvining toza ulg'aygan payti. Uning ustiga bu kechida uni hech kim ko'rmaydi. Qo'yuq tolliq, qatmu-qat daraxtlar yo'shirib turadi. Qirg'oqning kichkina bir yeri gumrilgandek shaloqqada qilib qoladi-da, hamma ish tamom bo'ladi. Shiddat bilan eqiyotgan ulug' suvga qarab, uning demi tutilgandek, beshi qayg'andek bo'ldi. Yuragini to'xtatib olmoqchi bo'lib, asta qirg'oq bo'ylab mengishga boshladi. Cho'ng ko'rik yiqili yerda edi. Kecha qorong'uligida marmardek oppoq, g'oyat zo'r va hayvatli ko'rinadi. Ko'rik usti uning yaxshi ko'radigan yeri. Hayotining oxirgi minutlarida kechining g'urg'ur shamoliga yuzlanib, uning ustida birdan mengib olsa bo'lmasmi? U ko'rikning simon salasoniga yo'linib turdi. Ko'kda oy uzib yuradi. U xuddi o'ttirdan o'shtilgan nonga o'xshaydi. Atrofida yulduzlar chaqnaydi. Pastda daryo sharqiraydi. G'azabga kelgan, mangu charchamaydigan g'alati maxluqdek bo'g'iladi. Choyqaladi. Mushundoq zo'r puxta ko'rikni tegi-tegidan zilzilaga silib titirtadi. U xuddi do'stlar bilan qo'l tutishib sayr qilib yurgan vaqtlaridagidek asta mengishga boshladi. Shamol uning sochlarini uchiratdi. Ko'nglining etikini kullikdek ko'ptiratdi. Vujudini salqin, rohat baxsh qanotlari bilan silab cheksiz huzurlantirdi. Hayotning mundaq paytlari naqadar go'zal. Shug'unisi, u endi mundaq go'zal minutlardan bahramon bo'la olmaydi. U oldi tarafda birining qorasini ko'rib, chippida to'xtab qoldi. Qaraganda bu dunyodagi dardman yolg'iz o'li bo'lmasi kerak. U bir arkishidek qiladi. Jaynaklarini ko'rik salasoniga tirab, sharqirib eqiyotgan daryo suyiga tikilib qarab turadi. Butun turqidan cho'nqur dard alam chiqib turadi. U birdan ruslanib, orqadan daryoga engishdi. Beshi, mo'risi ko'rinmay qoldi. Puti yerdan ko'tarildi. Hay, unda qilmang, to'xtab turing, bir gap bor, to'xtang. Yulduz o'zining uning yeniga qandoq yugurib borganligini, qandoqlarcha uning qo'liga mahkam esilib olganini bilmay qoldi. Xuddi bir kunlik yo'ldan yugurib kelgandek hoziraydi.
Her qancha ish bo'lsin-mu. Er kishi keyniga burildi. Uning chiroyi xotirjam edi. Yulduzga tikilgan ko'zlaridan g'angirash, ta'ajjub chiqib turardi. Sal o'tib g'angirash kulimsirashga o'zgardi. Ko'zlarida sho'x, o'tkir uchqunlar chaqnab ketdi. Men sizni daryoga o'zini etib olmoqchi o'xshaydi deb o'ylabdiman. Xudoga shukr. Yulduz qo'lini texicha izig'i tushmagan yurgi ustiga qo'yib, cho'nqur tindi. O'likninkidek ifodasiz chiroyida bilinar-bilinmas xushallik aks etdi. Xotirjam bo'ling, men o'lib olmoqchi bo'lsam, hargizmi o'zimni suvga atmayman. Chunki men so'zishga usta. Er kishi Yulduzga qarab qiziqchilik bilan kuldi. U 23-24 yoshlardagi qo'yuq qoshliq, iliq chiroy yigit edi. U Yulduzga tunishdek bilindi. Ammo uni nada ko'rganligini esiga ololmadi. Yigitmi Yulduzga sinchilab qaraydi. Yergacha so'rilib turadigan moda ko'ylak kiygan. Yuzidagi girimlari suvishib ketgan. Sochlari cho'q, judangi bu qizni qayerda ko'rgandiman deb hayron bo'ladi. Voy, siz yiliqi esingizdami? Siz 3-o'ttirda o'qiyotdingiz. Har kuni uchrashib qolardik. Yigitning ko'zlarida hayronlik ham shodlik aks etdi. U hayajondan duduqlab ketdi. Uning oshu chaqnab turgan ko'zlari Yulduzning esiga nihoyatda yiroqda qolgan pok ham go'zal aslamlarni keltirdi. Sizda siz birinchi o'tirda o'qiydingiz-ku. Davomli o'zingizga cho'ng keladigan xurmiran kostyum kiyib yuratdingiz. Sizni bir patinkangiz patdi, ko'chaning nerisidan qarangizni ko'may turibla, g'achildigan ovozini anglaydik. O'sha ovozni yo'qtiman deb, nadi patqoq, nadi yomg'ir suvi bo'lsa kechib mangatdim. Biroq oyog'im qurg'anda ovozi texmi kuchayib ketadi. Yigit qoqoqlab kuldi. Yulduzmu kulimsiradi. Shundoq ular har kuni necha qitim uchrashadi. Ammo azaldan paranglashib boqmagan edi. Yulduz uning ismi Anvar ekanligini, birinchi o'tir maktabning yuqori yilligida o'qiydiganligini biladi. Anvarmi balkim uni surishtirib boqqan bo'lg'iydi. Ular azaldan paranglashmagan edi. Shundaqla qarshib qo'yadi. Yulduzning uyi birinchi o'tirga yaqin edi-yu, 3-o'tirda o'qiydi. Anvarning uyi 3-o'tirga yaqin edi-yu, 1-o'tirda o'qiydi. Oxiri bir kuni Yulduz ota-onasini qoyil qilib 1-o'tirga olmashdi. Uning ko'nglida yoshirin bir xushalliqi bor edi. Biroq tunji kuni maktabning ilmiy mudiri uningga "Tunogin bizning maktabdan bir o'quvchi 3-o'tir maktabga yo'tkilib ketgan edi. Bugun uning o'rniga siz keldingiz. Uning ismi Anvar. U a'lochi o'quvchi" deganda uning ko'nglidagi xushalliq allaqayoqlarga uchib ketgan. Maktabning uning ko'ziga birdili cho'lishib ketgandek ko'ringan edi. Ana shuningdan keyin ular uchrashmadi. Biroq u har qaytim kelgusi haqida, baxtli oila qurish to'g'risida o'zicha shirin xiyollarga cho'mganda, o'ziga cho'ng keladigan xurmiran kostyum kiyib olgan oshu cho'ng supat bola uning ko'z oldida g'ilpol gavdalangandek bo'ladi. Moshundaq kechida qandoqlarcha o'zingiz yolg'iz bu yerga kelgansiz? Anvarning ko'zlari tumonlashgandek bo'ldi. Ovozidan gumon, yotsirish sezilib turadi. Qandoqlarcha bo'ladi? Pek oddiy. Bugun bu yana siz egilib olmagan bo'lsangiz, men balkim Nemishqidir Yulduzning ko'nglidagi hamma gaplarni uningga to'kib olg'usi keldi. U Anvarga qaramay so'zini davomlashtirdi. Biroq mumkin bo'lmadi. Taqdir bugun bu yerda ikkimizni uchrashtirdi. Men sizni o'zini suvga etib olamdikin deb qo'rqqan shu minutda hayotdan asliqcha voz kechishga bo'lmaydiganligini birdilla tunib yetdim. Men sizga to'xtang, hayot odamga ikkinchi qaytim nasib bo'lmaydi. O'lim osonli ish, qachonli bo'lsa ulgurisiz demoqchi edim. Qiziq ish. Sizni qutqizmoqchi bo'lgandim. Amaliyotda siz meni qutqizdingiz. Rostmi? Rostli shundoq bo'lsa, men o'zimdan intayin xursandman. Biroq siz deb beqinga. Zodi nima uchun? Bo'ldilar, so'rmang. Yo'q. Zodi bir dapamisangiz bo'lmaydi.
Sizdek bir qizni hayotdan bezdirgidek qanchalik ishkan u? Siz meni tushunmaysiz. Tushunishingiz mumkin emas. Chunki siz bizga o'xshamaysiz. Biroq ko'z oldingizga keltirib beqing. Yo'ldan chiqqan, haraqni suvdek ichadigan, heroin chekishga xumor bo'lib ketgan, qutqizib elish mumkin bo'lmaydigan qiz bolaning davomli yashashining bu dunyoga nima foydasi bo'lsin? Mening bir inim bor. 2 oy bo'ldi uydan chiqib ketgili. O'zidan cho'ng bolalar bilan ayrılishib qilib, heroin chekishni o'rganib olibdi. Keyincha uydan uni buni ochiqib ketadigan bo'lib qoldi. O'xsaq hammani setib, puliga heroin ib chekadi ekan. Tarbiya berib baqdiq, qo'rqitib baqdiq. Uyga sulab qo'yib baqdiq. Oxiri bir qechib ketgancha yo'q bo'ldi. Ahmoq ko'chada o'g'irlik qiladi ekan. Topgan puliga oshini elib chekadi ekan. Yaqinda o'qishimcha bir necha og'ayniz bilan ishkirga maqmoqchi bo'lib o'tibdi. Shunga uchirtib qolsam ajab emas deb bu yalanni izlab yuraman. Shundoq yaxshi o'qiyotdi. Endi 13 yoshga kirgan edi. Kechining muzdek sovuq g'urg'ur shamoli yulduzning so'ngak-so'ngkidan o'tib ketyotdi. U tugida edi. Geliga bir narsa turib qolgandek bo'lib yig'lag'usi keldi. Anvar so'zini davomlashtirdi. Sizlarda nima gunoh? Sezdirib-sezdirmay chektirib qo'ydi. Dastlabda o'yindak, qiziqchilikdek bilindi. Keyin o'zinglarga ega bo'la olmay qolasizlar, yo'ldan chiqib ketsizlar. Oshini sotadiganlarni, boshqalarga chekishni o'rgatadiganlarni qattiq jazolash, qilsa rahim qilmaslik kerak. Chunki ziyonga uchirtayotgani bir ikki odam emas, butun bir avlod. Yulduzning ko'z oldiga qahvaxonaga pat-pat kelib turadigan. Qandoqdir gumonliq yo'llar bilan topgan pullariga Ahmaddan heroin setib elib chekadigan kichik o'g'il bolalar keldi. Kim biladi? O'shalarning ichida Anvarning ufqsimi bormi texi? Ular qisqa yoz kechasining qandoq o'tib ketayotganini sezmay qolishdi. Bu chog'da osmonning sharqiy qosh teshidek suzilishga boshlagan edi. Yiroq qupuqning orqasida yuz berayotgan ulug' bir harakatning shapisi sifatida shafaq osmon betini, bulutlarni, daryo yuzini qizartgan edi. Hayal o'tmay quyosh ulug'vorlik bilan asta-asta ko'tarilishga boshladi. Ularning ko'z oldida suratdek chiroyli manzara ayon bo'ldi. Agri-bugri bo'lib, yiroqlarga so'zilgan daryo suvi go'yo oltindan hal berilgandek jimirlaydi. Uning ikki qirg'oqidagi quyosh nuri to'kilib turgan tolliqlarda qushlar sayrashadi. Ko'z yetkusiz chatqallardagi yovi gullar har qachonqidinmi ko'proq echilib ketishgan edi. Cho'nglarning og'zidan talay qitim olgan do'zax shumikina. U qilgan gunohlari uchun tirik turib do'zax azobi tortib dekini. O'sha kuni Anvar daryo bo'yidan uni uyiga akilib qo'ygandan tortib 15 kun bo'ldi. Og'ziga suvdan boshqa bir narsa olmay tugilib yotdi. Tenidagi chidag'usiz og'riqqa, azobga aylangan bir xil ehtiyoj, heroinga bo'lgan tashnolik vujudini g'oyat zo'r po'lat omburda qisib, u bulungdan bu bulungga otdi. Pirqirtdi, do'multdi. U og'riqqa, azobga chidamay qo'liga chiqqan narsani, yostiqni, karvat yog'chini, oyog'ini chaynaydi. To'satdan yodag'i bir ish kesgandek bo'lib, qotilning qo'lidek titirgan qo'llari bilan tekchilarni, dori qutilarini oqtirdi. Birar ikki tal og'riq to'xtatish dorisi tepib olsa, ko'zlari sarongning ko'zlaridek porqirab ketdi. Bu dorilar uning xumorini sal-pal bosgandek bo'ldi-yu, uzun o'tmay necha hissi kuchaygan og'riqqa aylangan tashnolik uni do'miltishga, pirqirtishga boshlaydi. Goh g'oyat zo'r quyosh bosh ustida yonayotgandek, uni kuydirib kul qilib yetadigandak bilinsa, goh tomir-tomirlarda muz suvi eqiyotgandek, vujudi qetishib muzga aylanib ketayotgandek, muzga aylangan go'sh muskullari ustixonlarini ajrab charaslab ketayotgandek seziladi. Chiroyi, badani g'alit qiysaygan, qo'rqinchli bir holda eshikka o'zini etib, "Xush bo'lib ketay, meni o'ldirib etinglar, bo'g'izlab etinglar."
deb varqiraydi. Opsi bilan singlisi qoliploqliq eshikning yo'chuqidan qarab yig'lashadi. Bu azobni tortqicha nima ko'rsang ko'r deb eshikni echib etmoqchimi bo'ladi. Ammo yana tishini tishlab ko'zini yumib ner ketib qilishadi. Qo'lim qo'shnilar oqtamoki chekkan odam ojizlab bir teri bir so'nglik bo'lib o'ladi ekan. Mundaq o'likning so'ngkida texmu e'tiborliq oqtamoki yasaydi ekan. Shunga palonchining go'rini echib o'likini o'g'irlab ketibdi deyishadi. Gulsumxon ocha mundaq gap so'zlarni teni shurkangan holda anglaydi. Har qitimqi namozida mushundaq bola qazani musulmon bandilarga yuqtirgan. Bola vaqillarimizni zaharlagan nejislar 70 pushtig'icha mo'xu bo'lib ketsin ilohim deb qarg'aydi. Mundaq chog'larda uning ko'z oldiga yulduzning olvasidek yasinib yuradigan bir do'sti keladi. O'sha olvasdi ularning ishikiga dasigan kundan tortib bu uyning xotirjamligi buzilgan edi. Bir necha kunning oldida u yana keldi. Gulsumxonning gaplariga parvomi qilib qo'ymay, yulduzning yeniga kirmoqchi bo'ldi. Gulsumxon yugurib uning oldiga o'tib, ikki qo'lini karganicha eshikni to'sib turib, "Uyimni vayron qilib texidading chiqmadimi? Yana nima elishing bor sening? Qizimga yana choplashib oladi ekansan. Sen bilan o'lgicha elishqanim elishqan. Qiyomatdami qo'lim sening yiqongda. Bilib qo'y." Kim bilsin? U Gulsumxondan o'ta varqirab, "O'tab baray voy qeri. Men qizimga choplashib olmadim, qizim menga choplashib oldi. Odamgarchilik qilib aralashdik, uftsiga kiyim kechak, xajlaydiganga pul berdik. Men sana aytib qo'yay, qizim bizga kikirtikiga qarzda. Bu qarzni to'lamay, bizning qutulg'inni bir ko'raylik qani." deb ko'chini beshiga kiydi. Shu kuni qo'shnilar kelib aralashmagan. Uni tillab haydab etmagan bo'lsa, qonchilik jangi jidal chiqib ketadigan tang. Bu dunyoda yanali yaxshi odamlar ko'p ekan. Cheki yo'qdek bilingan uzun, qo'rqinchli kunlarda yulduzni daryo bo'yidan akilib qo'ygan Anvar ismli yigit ularni har kuni yo'qlab turdi. Ularga bek ko'p yordam qildi. Gulsumxon yulduzni Anvardek biror yigitga topshira olgan bo'lsa, bu dunyoda armini qolmagan bo'ladi. Rahmatlik erimu u olamda xotirjam bo'ladi. Biroq bu uning orzusi edi xolos. Yulduzning dadasi umrini mashina haydab o'tkazgan. Naqshsoz desa jinini berdigan. Ko'ngli yumshoq, xotin bolalarga kuyinadigan bir odam edi. U o'zining o'qiy olmaganidan afsuslanadi va hamma umidini qizlarga bog'lagan edi. Uning kiyim-kechikidan, yo'g'on yo'nliq qo'llaridan mangu benzin puruqi ketmaydi. Yulduz o'sha puroqqa tayinib, dadasining safardan qaytib kelgan kelmaganini osonla bilib oladi. U uydagi vaqtlarida qizlarning daftarlarini birma-bir varaqlab ko'radi. Qizlarning topshiriq ishlashiga soatlab zerikmay qarab o'ltiradi. Ba'zi oqshomlari bir ishki romka ichib qizib oladi-da, porqirab ketgan ko'ni dutlarni elib naqshiga tushib ketadi. Ovozi sal bo'g'iq, ammo yiqimliq chiqadi. Eli naqshlarni emas, Kucha, Qashqar naqshlaridan. Radiolarda anglatadigan naqshlardanmi nihoyat ko'p biladi. Muqam naqshlarni u yer bu yerdan yamdab chelib qo'yadi. Naqshini o'zgacha puroq bilan aytadi. Aytib ba'zida mishildab yig'labmi ketadi. Qizlari uning dutlar bilan aytadigan tugimas mo'liq naqshlari ichida cho'ng bo'ldi. O'sha naqshlar ularning qon qiyniga, vujudiga singib ketgan edi. Yulduz nihoyat kichik vaqtlardan tartibla dadisini do'rab dutlar chelib naqshi ayta oladi. Shundoq kelishtirib usulni o'ynaydi. Shopur ustam dutlar chelib ikki qizini usluq silib qo'yib, o'zini podshohdek sezadi. Qizlari uning ko'ngil xushi edi. Qisqasi, otani chiroyliq, aqlli bir juft qizidan faxrlanishadi. Ko'ngillariga nini shirin armonlarni bukishgan edi. Buningdan 4 yil ilgirki bir attigini ularning oshu tambal, xushxuy, mehribon dadisi o'rnidan qo'pib yerga tushmoqchi bo'lganda, yiqilib tushgancha
ulardan mangu ayrıldı. Doktorlar onu mengisiga qon tushibdi deyishdi. Erini ko'mib qo'yib ancha o'tmayla Gulsumxonmi yiqildi. Bunun bilan bir uyning yuki Yulduzning zimmasiga yuklandi. Bu dal uning to'liq o'tir maktabga chiqqan vaqtlari edi. Yulduz ana shuningdan keyin taqdir peshani degan narsaning tegiga yetkilib bo'lmaydigan sirliq narsa ekanligini, uni o'zgartgili, o'z irodasiga bo'ysundirg'ili bo'lmaydiganligini tushundi. U aslida baxtlik, g'amsiz edi. Davomliq shundoq baxtlik, g'amsiz yashashi, oliy maktabda o'qib, dadasi orzu qilgandek odam bo'lishi mumkin edi. Ammo reallik uningga yo'l qo'ymadi. Taqdir ilohiy mushuncha cho'ng shahardan, mushuncha ko'p kishilar orasidan uning dadasini izlab tepib u olamga aketdi. Onasini tugumas kasalga giribdor qildi. Bularning hammasi Yulduzning taqdirini o'zgartirish uchun bo'lmaydimi? Taqdir uni doktorxonada bir ayol rejissor bilan tanishtirdi. Urumchidan kino ishlash uchun kelgan bu ayol Yulduzni tunji qitim ko'rganda go'yo oz uchraydigan qimmatli narsa tepib olgandek hayajonlanib ketdi. Uni gapga soldi, naqshi aytqizdi, usulni o'ynatdi. Doktorxonadan chiqib ketadigan chog'da bir parcha qog'ozga o'zining adresini yozib berib, o'zini cho'qim izlab berishini topildi. Oliy maktabga o'talmay umidsizlik ichida qolgan. Egi chaqisi, yo'lanchuksiz bir qiz bola uchun buningdan ortiq qiziqtirish bo'lmas. U onasining tezroq yaxshi bo'lib ketishini to'rt ko'zi bilan kutdi. Oqibat kutgan kuniga yetishdi. Ayol rejissor bilan ko'rishdi. U ayol rejissorlik qilgan kinoda bir naqshchi qizning rolini elib chiqdi. Bu kinoda naqshchi qizning roli ancha muhim emas edi. Shundoq bo'lsa-mu, u butun vujudi bilan berilib, voyaga yetkazib o'rindadi. Ayol rejissor uningdan bekmi rozi bo'ldi. Hatto kinoni elib bo'lgandan keyin Urumchiga aketmoqchi bo'ldi. Yulduz uning gapining o'ranidan bir ikki rolni muvaffaqiyatli o'ynasang, kasbiy artist bo'la olaysan degan ma'noni uqdi. Biroq yana bir rejissor bor edi. Uning yotiqi kino artisti bo'lishga havas qiladigan chiroyli qizlar bilan davomli to'lib turadi. Ular bir-biridan chiroyli, bir-biridan chechan ham erkin edi. Ularning hammasi Yulduz uchun xatarlik raqib edi. Bir kuni u o'sha rejissorning chiroyli bir qiz bilan ishxonada pomdaqlashayotganini ko'rib qoldi. Shundoq qilib, Urumchiga Yulduz emas, heliq qiz ketdi. Biroq o'sha yoz uning hayotidagi unutilmas bir yoz bo'lib qoldi. Rol elayotgan chog'da vizildab turadigan suratga elish apparatining oldida paydo bo'ladigan bir xil yuksak hissiyat, bir xil iftixorlik, jiddiylik, yurakning do'pildab ketishlari, bir-biridan kelishgan sho'x, madaniyatli qiz-yigitlarni kino artistlarining orasida yashash, ular bilan chaqchaqlashish, kulishish, birga tomoq yeyish, kuyib pishib mashq qilish, rejissorning surlik ovozda buyruq berishlari, atrofida varqirab-chirqirab yugurib yurishlari, kishilarning havaslanib qiziqib qarashlari. Bularning hammasi kinoga, romantik hikoyaga o'xshashadi. Uning ko'rinishlari Yulduzning ko'z oldidan, quloq tuvidan bir minutmi ketmaydi. U o'sha ajoyib hayotni chin dilidan yaxshi ko'rib qolgan edi. Boshqa har qanday ish, boshqacha hayot uningga bekmi ma'nisiz ham ahamiyatsizdek bilinadi. U uyini jurnallardan kesib olgan kino cho'lponlarining surti bilan to'shqizib-etdi. Kiyim-kechaklarni o'shalarnikiga o'xshatib tiktirdi. Mushu orqali bo'lsa-mu, o'zining buruqtirmiliq ichidagi hayotini bezimoqchi, o'zgartmoqchi bo'ladi. Biroq opasining o'yi boshqa edi. Uningga o'zining tikkuchilik hunarini o'rgatishni o'ylaydi. Har qanday chog'da oqadigan pokiz hunar, o'rganib qo'ysang xorliqda qolmaysan, birovning qo'liga qarab qolmaysan qizim, deb qo'liqiga qo'yib turadi.
Yulduzmu uy ishlaridan qo'li bo'shsila onasining yanida kino naqshlariga g'ingshig'ash o'ltirib qo'l ishlarini qilishib beradi. Xush tutib qolsa, pasoni oddiyroq ko'ngillardan birar yerimni tikib qo'yadi. Ammo atisi bu ishdan bezor bo'ladi. Xiyoliy kino artisti bo'lib o'tgan ashu bir necha oylik hayotiga, Urumchiga, mashhur kino cho'lponlarining qiyshig'i ketadi. Kiyim tikish mashinasining oldida mukchib o'ltirgan kesal chiroy onasiga, g'erib g'urbatchilik yig'ib turadigan katakdak uy ichiga qarab ichchi siqiladi, tit bo'ladi. To'risga qarab uxlay olmay yotgan kechalarda pat-pat xiyoliga shu qizning o'rnida Urumchiga ketishim tamoman mumkin-di degan o'y kelib qoladi. Demisimi, shu rejissor dastlabki vaqtlarda Yulduzga xeyli ish-pesh tortib boqqan. Bir necha qitim yotoqlarga taklif qilgan edi. Yulduz uning taklifini o'ylanib o'ltirmay rad qilaverdi. Chunki uning hingong tishlari, zo'r-muzur o'stirib olgan shalong, ammo yirik soqol bor edi. Uningda bir xil yirginch qo'zg'aydi. Ammo heliq qiz uningdan yirganmadi. U mushu shahardagi xeyli yuz obro'li oilaning qizi edi. Yana texi nurg'un qizlar uning nazariga tushalmay ormonda qilishdi. Oshlarni ko'z oldiga keltirganda Yulduzning yuragi aytishqandek bo'ladi. Bu nima? Hasatmi yoki echinishmi? Qalbidagi murakkab hissiyotlarni u o'zimi tushunolmay qoladi. Ana shundoq buruq bir miliqda yurgan kunlarning birida uni Nigar izlab keldi. Dаңlıq kino cho'lpini mushundaq orqa mahallada bulung puchqaqda eski tuskilar ko'milib qolsa qandaq bo'ladi? Yuring, men sizni didoringizni bir ko'rishga tashna bo'lib yurgan kino mastonlariga ko'rsatib kelay. Deb uni kinoga, bozorga elib bordi. Uning do'stlarining haddi hisobi yo'q edi. Qadamda bir uchrashib turadi. Hurmatli radio anglag'uvchilar, yozuvchi Xolida Isroilning Qumliqning tushi nomli asarlar to'plamini bugun mush yergacha anglatdik. Davomini ertadagi programmamizda anglag'aysizlar. Tanıdыңlarmı? Kino cho'lpini uqtirish saqlayotidi. Uqtirish kelgani hamon Urumchiga, Tangirtaq kino studiyasiga mangidi. Bu yerga keladiganlarning ko'p qismi o'quvchi bolalar. Ularning yurayotgan qizlari yoki oshlari butun shahardagi eng cho'ng boy savdogarlarmi mush yerga keladi. Ular uchun bir necha yuz qo'y degan tilga olg'uvchilikka yo'qmi bir gap. Qisqasi jahonda ish to'la. Oshqa tekdak uyingizdan chiqmay o'tiraversangiz, hammadan quruq qilaverasiz. Ömrimizni mundaq o'tkazolmaymiz degina. Cho'ngroq bo'lsa-mu, oqsoq cho'liq bo'lsa-mu, birarim tepib to'y qilsak, bola chaqiliq bo'lib ketsak, kishilarmi bizning o'tmishimizni unutib ketarmikin deyman. Bugungi programmamizning diktorlari Mahira Abdurashid, Shuhrat Abdurahmon, ovoz texniklar Po'lat Tursun, Tahir Yasin, mas'ul muharrir Ilhom Mahmud, Abdurasul Abdurahim, nazoratchi Gulbahor G'upur. Bugungi adabiy anglatish programmamiz mush yerda oxirlashdi. Ertadagi programmamizda ko'rishguncha omon bo'lg'aysizlar. Xayr xo'sh.